2017 yil oktyabr oyida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Turkiya davlatiga qilgan safari. Turkiya prezidenti Erdo'g'onning 2018 yil aprel oyida O'zbekistonga amalga oshirgan tashrifi doirasida imzolangan kelishuv va shartnomalar iki davlat munosabatlarini mubolag'asiz yangi bosqichga ko'tardi. Natijada qardosh mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik deyarli barcha sohalarda jadal rivojlanmoqda. Davlatlarimiz o'rtasidagi o'zaro savdo aylanmalarining jadal ortib borayotgani, biznes vakillarining aloqalari kuchayishi, viza jarayonlarini tubdan soddalashtirilishi, turizmning kuchaytirilishi, migrantlarni qo'llab-quvvatlash yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar shular jumlasidandir. Munosabatlarimizning yanada yaxshilanishida ishbilarmon doira vakillari ishtirokida tashkil etilayotgan turli summit va forumlar ahamiyati katta. Joriy yilda 3-chi bor o'tkazilgan Turkey Golden Brown Awards forumi ham ana shunday tadbirlar sirasiga kiradi. Unda har doimgidek Turkiyaning yil davomida samarali ish yuritgan eng ilg'or brendlari aniqlanib, maxsus sovrinlar bilan taqdirlanadi. Bu tadbirning yana bir e'tiborli jihati shundaki, unda Turkiya bilan yaqin hamkorlikda ishlab kelayotgan dunyoning yetuk kompaniyalari, moliya sasalari ham e'tirof etiladi. E'tiborlisi 20 dan ziyod xorijiy davlatlar vakillari ishtirok etgan bu yilgi summit sovrindorlari orasida O'zbekiston-Turkiya aloqalariga o'z faoliyati bilan salmoqli hissa qo'shib kelayotgan vakillarimiz ham bor. Ozgina hayajonli bo'ldi. Shu bilan birga bu bizning firmaning birinchi xalqaro mukofoti hisoblanadi. Men o'ylaymanki, bu biz bilan ishlagan hamma jamoaniki deb o'ylayman. Tadbirkorlarimizning bunday muvaffaqiyatlarini qo'llab-quvvatlayotgan moliya muassasasi Mikrokredit Bank aksiyadorlik tijorat banki faoliyati O'zbek-Turk aloqalariga qo'shgan hissasi nominatsiyasi bo'yicha g'olib deb topildi va summitning alohida mukofotiga sazovor bo'ldi. Ekonomik hamle yapan, Türkiye-Özbekistan ilişkilerine en büyük katkıyı koyan kurumlardan birisi de finans markaları oldu. Tabii ki şu an aramızda çok büyük bir finans markası olan Mikrokredit Bank bu ödülü fazlasıyla hak ediyor. Türkiye-Özbekistan ekonomik ilişkilerine katkılarından dolayı yılın finans markası ödülü Mikrokredit Bank'ın oluyor efendim. Mikrokredit Bank bugün günde bank moliya sohasida xalqaro hamkorlikni jadal rivojlantirmoqda. Xususan bu borada Germaniya, Rossiya, Turkiya, Xitoy va Koreya davlatlarining yirik moliya muassasalari bilan hamkorlik aloqalari o'rnatildi. Bu boradagi amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarimiz natijasi olarak bo'lib o'tgan Turkiya oltin markalari sammiti doirasida Mikrokredit Bank O'zbekiston-Turkiya aloqalariga qo'shgan hissasi nominatsiyasi bo'yicha g'olib deb topildi. Mazkur nominatsiya bo'yicha olgan sovrinimiz bank tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarining yutuqlarining natijasi sifatida qabul qilinadi va Mikrokredit Bank kelgusida xalqaro hamkorlikni, xalqaro moliya institutlarini jalb qilish borasidagi ishlarni yanada yuqori darajaga olib chiqishni ko'zda tutmoqda. Kezi kelganda ta'kidlash joizki, Mikrokredit Bank aksiyadorlik tijorat banki birgina joriy yilning o'zida tadbirkorlarimizning istiqbolli loyihalarini moliyalashtirish uchun 1 trillion 744 milliard so'mlik kredit mablag'larini ajratdi. Ahamiyatlisi, bank mijozi hisoblangan ana shu tadbirkorlar tomonidan bugungi kunda xalqaro standartlar talablariga javob beradigan mahsulotlar ishlab chiqarilib, xorijga, xususan Turkiyaga eksport qilinmoqda.